Allohimga shukur, onalarni hammasidan Alloh razı olsun. Amin. Yetti muchalimiz sog' qilib, chiroy chimat berib, aql ne'matini berib, alhamdulillah, musulmon qilib, o'ziga banda, habibiga ummat qilib qo'ygancha Allohimga behisob shukronalar, hamd sanolar aytamiz. Allohim, mashaga kelibsizlar, hammanglarni qadaminglarga Alloh ajr savoblarni yozib qo'ysin. Amin. Allohim, hammanglar qo'shganinglar qo'sha qaringlar, 80, 90, 100larga kiringlar. Allohni baytiga jupinglarman borib, hoji aka, hojona bo'lish maqomiga erishinglar. Allohim, farzandlilar unga iskanlar qatorida bo'lsa, ularni hammasini uylab jaylab, o'zinglar bosh qo'shilib, o'zinglar egador bo'linglar. Allohim, Amin. bizga onalik maqomini berib, farzand ne'matlarini berib qo'yibdi, hammanglar orqamizda qolinglar. Amin. Allohim, farzandinglarga o'zinglar bosh qo'shilib, Amin. o'zinglar duolarda yurishga Alloh nasib ro'za aylasin. Amin. Hamisha, Allohim, Allohni panohida bo'linglar. Topganinglarga Allohim huzur barakasini bersin faqat. Amin. Topganinglarga to'ylarga, umri hojilarga sarflashga nasib ro'za aylasin. Amin. Allohim, hech qachonda xonadoninglarda faqat tinchlik, xotirjamlikda, fayz barakali kunlarda bola chaqalar bilan tinch bo'lib, Allohni panohida yashashga hammanglarni nasib ro'za aylasin. Amin. Mana shu xonadonimizga kelibsizlar, qadaminglar qutlug' olib, Amin. fayz barakalar yog'dirib qo'ysin sizlarga. Alloh ajr savoblarni berib qo'ysin. Amin. Qalbinglarda nimaki niyatinglar bo'lsa, Allohim ko'rib turguchi, bilib turguchi, o'ylaganinglardan ham ziyodasi man yetkazib qo'ysin. Amin. Allohim, farzand talablarga farzand, dunyo talablarga dunyo Amin. bersin. Allohim, hammanglar, Allohim, dard ko'rmay, g'am ko'rmay, faqat yaxshilik kunda yashashga Alloh hammanglarni nasibi ro'za aylasin. Amin. Hamisha, Allohim, bir biringlarni ko'rganda ko'zlaringlar quvonadigan jigar bag'irlardan bo'lsin. Amin. Siylay rahmni uzmanglar, Allohim. Amin. O'tganlarimizni Alloh rahmat, shohsay jannat qilib qo'yg'anlar, salomat qilsin, Allohim. Amin. Amin. Kelasi oylarga, kelasi yillarga qatorimizdan xato bo'lmay, hammanglar birga birga yetishga Alloh nasib ro'za aylasin, Allohim. Amin. اللهم اغفر لي ولوالدي ولأستاذي وجميع والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رحمتك يا أرحم الراحمين degan bandalar qatori. Rahmat. Rahmat.